Assalomu alaykum ekran oldidagi aziz ko'rmanlar. Hira Ma'arif va Madaniyat vaqfininki 1 yilning yaqin xizmat qilib kelayotgan Hira tikuvchilik kasbiy tarbiyalash markazi va yangidan qurilgan Hira kompyuter markaziga ziyoratga keldik. Unda bo'lsa diqqatinglar ekranimizda bo'lsin. Hazır qışımda Hira Madaniyat ve Ma'arif vaqfininki müdürü Luqmanjon muallim bor. Assalomu alaykum muallim. Va alaykum assalom. Bugungi ziyoratimizni qabul qilganingiz uchun sizga ko'p rahmat aytaman. Unda bo'lsa boshdan boshlasak, shu 1 yil ilgari qurgan Hira tikuvchilik kasbiy tarbiyalash markazi to'g'riliq azroq suhbatlashib olsak boshda. Bizning bu kasbiy tikuvchilik tarbiyalash markazimiz 2020-yili 8-oyning 1-kunisi qurilgan. Biz yerdagi dastlabda 8-oyning 1-kunisi ish boshlamoqchi bo'ldik. Keyin virus sababli sal kechikkan bo'ldi. Mundaqcha deganda 1 yil bo'ladi dedi. Undan sonra bu yana qisqacha tunishtirib o'tgan bo'lsangiz. Bizningki bu tikuvchilik markazimizniki hamda asosli maqsadi jamiyatimizda hozir ish qilish, xizmat qilish nishoni bo'lgan bo'lsa-mu, lekin xizmat qilishga nisbatan ba'zi bir kasb bilmaganlik sababidan hamshirlarimizningki qiynalib qolayotgan ba'zi bir ahvollarni ko'z tutib, hamda oilalarda qila oladigan uyda o'ltiribmi shu tikuvchilik kasbi orqali ozgina bo'lsa-mu kirim yarata oladigan bir holatni shakllantirish maqsadida qurgan bo'ldik. 8-oyning 1-kuni asosan boshlandi darslarimiz. Boshlangandan keyin dastlabda biz 20 nafar o'quvchi son cheklamasi bo'yicha 20 nafar o'quvchi qabul qildik. 20 nafar o'quvchininki buning tutgan pozitsiyasi qiziqligini yuqori bo'ldi. O'qituvchininki ko'ngil qo'yib tarbiyalash ostida hamda maqsadimiz bizningki 3 oy. 3 oylik muqim tarbiyalash agarda bizningki ko'zlagan nishonimizga layoqatli yetamay qolgan vaqtda 6 oyga uzartish nishoni bo'yicha tunji qadamni bosgan bo'ldik. Bu rasmiy kasbiy shaklda tarbiyalash maqsad butun kuchi bilan o'qituvchi ustozninki qisqa vaqtda yuqori unumni qo'lga keltirish maqsadidagi bu ko'ngil qo'yib tarbiyalashi ostida xonim qizlarimizni aytdi qisqa vaqtda bir narsa tikishni o'rgandi. Andan keyin oddiy tikilgan ba'zi oddiy tikilmalarni bular qila oladigan bir holat shakllandi. Bu darslardan aytdi xushal bo'ldi. Ham bizmi tunji qadamda buningdan mevimizni olgan bo'ldik. Yaxshi natijalarni qo'lga keltirdik. Ammo orada 11-oyning oxiridan boshlab yana shu 3-oygacha oraliqdagi bir qancha oyda yana Xitoy virusi sababli bu to'xtatishga majbur bo'ldik. Oxirida yana 3-oydan boshlab davomlashtirdik. Hozir 40 nafar ayol
hanım kızlarımız tiküçülük kesbini öğrenip hem öğrendi. Unda olsa bu yana qurgandan keyin hozirgacha bo'lgan arliqda qilgan nishoninglar bo'lsa, shu nishon yeta oldinglarmi yoki nishonni bundan keyingi ap qo'ydinglarmi? Albatta tunji qadam bosqichlarimiz bo'yicha nishonlarimiz layoqatlik planda, oldin planlangan bo'yicha yaxshi ketib bordi, ammo lekin bu bizniki hamma nishonga yetganligimizni derak bermaydi. Bizniki mushu o'quv o'qitish ishlarimiz albatta hamma sohalardagi ishlar mushu virus sababli naytda ig'ir bir ta'sirga uchirdi. Buning bizniki oldin planlangan nishonimizga bo'lgan salbiy ta'sirmi bo'ldi. Lekin hamda bizniki asli nishon va g'oyalarimiz buningdan keyin mushu erlarni tiküçülük kesbi orqali tarbiyalash, xonimlarni tiküçülük kesbi orqali tarbiyalash, bu orqali hamda mushu yerdagi ateliye deb qilingan mushu tiküçülük o'rinlarida erlarimiz bo'lsa-mu, ishlay oladigan ayollarimizga nisbatan hamda bir yaxshi bir kasbiy saviyada özününki kirimni yarata oladigan bir holatga kelish uchun tirishmoqchimiz. Hamda bizningki buningdan keyingi nishon g'oyalarimiz bir qancha avlod bolalarni shu shaklda qilib o'ziningki iqtisodiy kirimni yarata oladigan bir holatga kelish va uningdan boshqa bizningki faqatla shu tiküçülük kasbi bo'lmasdan boshqa ayollarniki qila oladigan yana nima kasblar bor? Shu kasblarni ichish, masalan tort pechini pishirish va erlarga, o'g'illarga nisbatan avtomobil minuvchiligi va shunga o'xshagan boshqa bir kasblarni ichish nishonimizning ichida bor. Demakki biz bu nishonlarimizga yetib bo'lmadik, ammo qadam-qadam ketib boramiz inshaalloh. Qisqa vaqt yetkaymiz. İnşallah. Allah nişanlarga bat yaqinini yetishlariga nasib qilsin Alloh xolsa. Unda bo'lsa, Hira kompyuter markaziga kelsak, bu yana qachon qurdinglar va mushani azroq tushuntirib bergan bo'lsin, tafsilotini bir deb bergan bo'lsangiz. Bu kompyuter tarbiyalash markazimizninki o'zimi 2020-yil 8-oyda tang ochilmoqchi edi. Ammo ma'lum sabablar tufaylidan kechikkan bo'ldi. Amaliyotda bizningki kompyuter darslarimiz Iran'ınki 2017-yildan boshlab muqim shaklda davomlashayotgan bir darslarning turida bor. Lekin hamda biz rasmiy bir kompyuter maktabi shakllantirib, izchil holatda kompyuter darslarini yoshlarımizga, Uyg'ur qarindoshlarimizga o'rgatishni maqsad qilgan holatdagi kompyuter tarbiyalash markazimiz plandan bir qancha oy kechikib 2021-yili 3-oyning 9-kuni rasmiy holatda qurilgan bo'ldi. Unda bo'lsa bu yerda qancha o'quvchi va qancha kompyuter va mushlar bir tafsilotini deb bergan bo'lsangiz. Biz hozir kompyuter tarbiyalash markazimizda alda 20 dan ortiq kompyuter saplagan bo'ldik. O'quvchilarimizning dastlabki qadamda bu ehtiyojdan chiqdi. O'quvchilarniki vaqt almashtirib kelishi bilan tushdan burun tushdan keyin degandek shaklda hozir 30 dan ortiq o'quvchimiz tizimlatib rasmiy dars boshlagan bo'ldi. Ammo yana shu virus sabablik biz 7dan keyin qayta davomlashtirmoqchi inshaalloh. Unda bo'lsa Hira kompyuter markaziniki bundan keyingi nishoni nima shunda bergan bo'lsangiz. Bizning har qanday bir ishning oldi bilan bir qadam bosqichlari va nishoni bo'ladi. Buningda dunyoda hozir kasb desak, kasb va sanoat nihoyatda taraqqiy qilib ketdi. Dunyodagi har qanday kasb taraqqiy qilib qaysi bir bosqichga borgan bo'lsa, buningki bir uchi oxiri kompyuter bilan xulosalanishga boshladi va kompyuterlashish, elektrlashish deganga o'xshagan mushundoq bir holat shakllandi. Albatta 21-asrdagi fan texnika dunyosida biz nurg'un sohalarda keyin qoldik. Albatta bu bizning mangu keyin qolganligimizdan derak bermaydi inshaalloh. Hamda biz boshqa sohalarda nihoyatda ig'ir sanoat va yoki boshqa jihatlarda hozirgi oldimizda buni qilmagan taqdirda ham shu kompyuter kasbidan iborat dunyodagi hamma sohalarga chetildigan nihoyatda muhim bir kasbni ching tutish orqali buningdan keyingi yoshlarimizni kompyuter sohasida nuqtaliq tarbiyalash orqali Uyg'ur millatininki kompyuter va shu kompyuterga bo'lgan tushuncha va saviyasini alayda yuqori ko'tarishni nishon qilgan shundoq bir yaxshi g'oyalar bilan boshladik. Albatta yangi ochgan bo'lgandan keyin buningki bizningki o'ylagan nishon g'oyalarimizga yetishimiz sal
ijroqdagi gap. Ammo buningga nisbatan inshaalloh bizni nayt xo'shal qilgan bir ahvol yoshlarimizningki Uyg'ur qarindoshlarimizning buningga tutgan pozitsiyasi, aktivligi nayt bek yuqori bo'lib, bu kasbning nayt ta'xirsiz ekanligini, bu bo'shliqning to'ldirilishining nayt muhim ekanligini bizga qayta bir tonutgan bo'ldi. Shunda bo'lgan vaqtida biz kompyuterning tövan bu saviyasidan normal, ya'ni o'rtal saviyasiga va buningdan keyingi yuqori saviyasigacha bolalarimizni tarbiyalash orqali buningdan keyin Uyg'ur yoshlarininki ma'lum bir o'rinlarda xizmat qilishi va buningdan boshqa yuqori maoshli xizmat topa olishi kompyuter kasbi orqali buningdan keyingi ishlarda yaxshi bir xizmatini joy-joyda qila olishga bir fursat yaratib berishni asos nishon qildik. Inshaalloh bu g'oyalarimizga qisqa bir vaqtda yetganmiz deb o'ylayman. Buningdan da o'qitishda eng muhimi o'quvchilarimiz tirishchan bo'lsin-mi, o'qituvchi ustozlarning aytib mas'uliyatchan bo'lsin-mi, ya'ni Qur'on kitobning aytib muhimligini hammamiz bilamiz. Bu ma'rifatga aytib muhim bir turuklik bir ish. Unda bo'lgandan keyin bizningki hozir kompyuter kasbiga nisbatan o'quvchilarimizning qiziqarligi yuqori. Ammo asos bilimlarga oilalarda o'tiribmi o'zligidan o'rganish imkoniyati yaratib berishni asos maqsad qilib bir qancha yildan beri shu kompyuterning kitobini nashr qilib chiqarmoqchi edik, kompyuter dars kitobini. Allohning rahmati bilan bu kitobmi ro'yobga chiqqan bo'ldi. Bu bir hamda qarindoshlarimizga nisbatan bizniki hayitlik sovg'imiz bo'lib qolg'isi. Nima degan chog'da bu fan texnikaga oid kitoblarimizni oz bo'layotgan bugungi kunda bizningki kompyuterningki kitobi, dars kitobining bo'lishini aytib cho'ng bir bo'shliqni to'ldirildi deb o'ylayman. Uningdan boshqa qarindoshlarimiz oilalarda o'tiribmi kitob qarab o'zligidan o'rganish imkoniyatini yaratib berdik deb o'ylayman. Inshaalloh agarda g'ayrat qilib tirishadigan bo'lsak, biz bu sohalarda inshaalloh saviyamizni tuvan bosqichdan o'rta bosqichga, hattoki yuqori bosqichga ko'tara olishimiz mumkin inshaalloh. İnşallah. Allah razı olsun muallim.